Assalomu alaykum podpисчиклар, yaxshimisizlar? Bugungi xizmatimiz pech xizmati bo'ldi. Kimga shunday pechlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqamiz. Pastda nomer qoldiramiz. Bu pechimiz oshxonaga qurib berdik. Choy qaynatsa ham bo'ladi, ovqat pishirsa ham bo'ladi. Mana shunaqa razmerlari bor. Ikkinchisi eng kattasi mana 5 kilogacha bemalol ovqat pishirsa bo'ladi. Ham oshxonangiz qizadi bir paytdan. Ovqat pishirsangiz ham bo'ladi. Bu tomon desa 3 ta choy qaynatsangiz ham bo'ladi. Bemalol razmerlari. Gazdan ham ekonom qilasiz. Ham oshxonangiz issiqqina bo'ladi. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, zakaz bo'yicha ham prямо ishlab beramiz. Usta xizmatlarimiz, pech xizmatlarimiz hammasi bor. Mana shunaqa chiroyli qilib ishlab beramiz. Rahmat, sog' bo'ling. Like, podpiska kutib qolamiz.